Bugün Zangiota tumani Bog'zor mahalla fuqarolar yig'ini hududida qurilish ishlari avjida. Bu yerda 2 ta 5000 kishiga mo'ljallangan shifoxona qad rostlamoqda. Bugun qurilish maydonini haqiqiy mehnat maydoniga qiyos etish mumkin. Ayni kunlarda bu yerda 2000 dan ortiq quruvchilar va 300 dan ortiq texnikalar ishlashmoqda. Asosiy ishni qaysi qurilish tashkiloti olib boryapti? O'zbekiston temir yo'llar kompaniyasini barcha tashkilotlari hozir bu yerda 5000 o'rin, obshi 10000 o'rinlik balinsani 5000 o'rinlik joylashgan qurilishlarni O'zbekiston temir yo'llar kompaniyasi olib boryapti. Hozir qaysi bosqichda qurilish? Hozir bizda bosqichma-bosqich beton ishlarini, konstruksiya xonalarining qurilishlarini bosqichma-bosqich o'zi davom ettirib ketyapmiz. Mana hozir boshqa mamlakatlardan qurilish materiallarini olib kelishda iloji yo'q. Qurilish jarayoniga kerak bo'ladigan qurilish materiallari bormi? Bor, bizda hammasi mahalliy qurilish materiallaridan foydalanyapmiz. Sementlar ham o'zimizdan, metal konstruksiyalar ham o'zimizda temir yo'llarga qarashli quyu mexanika zavoddan yasab keltirilyapti. Qurilish maydonida qanchadan buyon ishlayapsiz? 27-da keluvdi. Boysundan, Surxondaryodan. Mana kelib, GPS tashlayapmiz. Avetgacha 3 reys, 4 reys. Avetdan keyin ham shu. 4 pog tashlaymiz. Yo'llar juda ham yomon ekan. Qanday o'tyapsizlar? Botib qolmayapsizlarmi? Yo'l iloji boricha harakat qilamiz. Iloji bo'lmasa kutamiz. Texnikalar yordam beradi, botib qolsa tortadi. Qiyinchilikda baribir yengil taraf bo'ladi. Bora-bora. Mana shundan beri uyga ketmadingiz. Uyga endi ish tugatib keyin boramiz, nasib bo'lsa. 5000 bemorga mo'ljallangan yana bir qurilish maydoni. Bu yerdagi ishlar Inter Engineering kompaniyasi tomonidan amalga oshirilmoqda. Ayni kunlarda bu yerda 2000 dan ortiq quruvchilar mehnat qilyapti. Qurilish ishlari 23 mart kuni boshlangandi. Hozir qaysi jarayonda? Hozirgi jarayonda aynan Zangiota tumanida maxsus 10000 kishi shifoxona qurilishi jadal ishlar juda ham qattiq ketyapti. Hozirgi davrda mana beton ishlarimizni yakunlay deb qoldik. Hozirgi momentda, hozirgi davrda mana metal konstruksiya ishlari, sindich yoplari, tom yoplari hammasi baravariga jadal ish bilan ketyapti. Shifoxonani kanalizatsiya tizimi bilan ta'minlash va ichimlik suvi olib kelish ham dolzarb masala. Mazkur shifoxona va aholi punktlarini ichimlik suv va oqova xizmati bilan ta'minlash uchun dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra 12.8 milliard so'mlik ishlar amalga oshirilishi rejalashtirilgan. 6 ta loyiha doirasida ichimlik suv ta'minoti bo'yicha nasos stansiyasi, 2 ta suv saqlash rezervuarini qurish, suvni zararsizlantirish uskunasini o'rnatish, suv inshooti hududi himoya devorlari va 4 km ichimlik suv tarmog'ini yotqizish ko'zda tutilgan. Oqova suv tizimi bo'yicha oqova suv nasos stansiyasi, oqova suvlarni yig'ish hovuzi va 1.6 km oqova suv tarmog'ini qurish rejalashtirilgan. Bu yerga ichimlik suvi 3400 metr uzoqlikdan tortib kelinmoqda. Nega buncha 3000 metrdan uzoqroq joydan olib kelyapsizlar? To'g'ri, bu albatta bu hududda, bu yaqin atrofda ichimlik suvga suvi noloyiq bo'lganligidan, suv vaqtda yo'qligidan ko'p joyda bu muammo vaqtda ko'p yillardan beri muammo bo'lganligidan biz shu vazirlik tomonidan mana shu yerdagi loyiha bo'yicha berilgan, mana shu loyiha bo'yicha biz shu ichimlik suv tarmog'ini tortyapmiz. Bu o'rtada ichimlik suv yo'qligi uchun bundan tashqari bosh suv inshootidan suv yetkazib kelinadi. Bosh suv inshootidan vaqtdagi rezervuarga saqlanib, alohida xlorlab, keyin bansaga yetkazib beriladi. Bir so'z bilan aytganda, har ikki qurilish obyektida bugun ishlar qizg'in pallaga kirgan. Kechayu kunduz qurilish ishlari olib borilmoqda. Mutaxassislarning aytishicha, yaqin kunlarda shifoxona qurilishi yakunlanib foydalanishga topshiriladi. Ruxsora G'afurova, Davron Yusufaliyev, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun.